Ben keçe hiç kimmez edim. Çıktım, bitti Gülbirem ekin deyip kütü yürgen sanatkı aradım mesela. Bilesin mi? Sizi ya ki Alla Pugaçova gökşatışadı, Rusya Primadonası'ya. Ya ki Greta Garbo gökşatışadı. Çıkkanda hee degen avaz buradan çıkıp hamıydı, yırttım, büzük çıkıp bitti degenler bu arada. Dedim, haka sana flüç şey huliganım bu. 100 bin euro ştraf tolgeniz çünkü çetelerini bilmeyeniz için. Yok. Çünkü naruşat kılıp gitken ben. Köp sanatkarlar narkoman. Bilesiz, narkotik bilen bağlı. Ben Şerari Cüreyf'te, ooo tanısam, ayollarını yem, tanırdım eski ayollarını yem, eski nakasını yem. Ben cağımı açsam, çıkıp nasıl açıladı? Bu dumitif şey, hama Müslüman terörist deyip öylesin mi? Müslüman tüsüge kirip yürgen teröristler var. Benim rolümde oynayan başka kız, Triyalongaç, basenge düşken, sen kalasın degen de şunu. Euro'da kıp oygen ben, 15 bin euro yekelerdim bir rollerge, anaktoylarge kegemde. Bir şişe ara kap gelişti. Bir baylangan nashani, o'ralgan nashani olib kelishsa, aranjirovka qilaverardi. Yulduz Ibragimovna, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Intervyu uchun, aynan intervyuga ruxsat berganingiz uchun katta rahmat. Pokay sheni yozishda deydi, hozircha arzimaydi. Menda shunaqa bir madaniyat borki, o'z studiyamga, o'z ko'rsatuvimga mehmonlarni taklif qilganimda, ularga hamisha otalar ismini bilan murojaat qilishga harakat qilaman. Chunki biz albatta hayotda juda ham yaqin bo'lishimiz mumkin, lekin sahna, qolaversa kamerani madaniyati boshqacha. Siz qarshimasmisiz aynan sizga yulduz Ibragimovna deb murojaat qilsam? Yo'q, aynan, yo'q, qarshimasman. Ofitsialni murojaat shunaqa bo'ladi-da baribir. Rahmat. Bilasizmi, sizni yoki Alla Pugachyovaga o'xshatishadi, Rossiya primadonasiga, yoki Greta Garboga o'xshatishadi. Ham Amerika, ham Shvetsiyadagi aynan primadonna bo'lgan ular ham. O'zi primadonna, primadonna deyishadi. Agar buni mana shu so'zni tarjimasini olib qaraydigan bo'lsak, Italiya so'zidan prima donna, ya'ni birinchi xonim. Tarjima bo'ladi-da, to'g'rimi? Endi Pugachyova o'z faoliyatini tugatganiga ancha bo'ldi. Greta Garbo o'zi ketib qolgandi. Lekin sizda shuncha yildan beri ekstraordinarlik bilan kuch topgan holda, hamisha yangilik izlagan holda yangi hitlarni qidirib, topib, aynan o'shalarni ijro etib, o'zingiz yozib o'sha shularni. Bitta savol xolos, kuch qayerdan? Kuch har qalay avvalo Allohdan, keyin qolaversa mantiqdan bo'ladi. Agar mantiq, niyat to'g'ri qo'yilmasa, men primadonna ekanman, men ustoz ekanman, men keyinlar do'do xo'jalik qilaman, men bitta aqllilik qilaman. Вы знаете, дети мои, деп boshlasam, unda men san'atni yig'ishtirib qo'yib, ularga babushka bo'lib o'tirishim kerak. Kuch-quvvat o'zimni rivojlantirishim kerak va har ma'noda men bir narsani bilaman, muxlislarim, muxlislarim asti ham meni bir na bir qarigan holda, na bir xarob holda ko'rgisi kelmaydi. Umuman faqat meni san'atkor, san'atkorni o'zini kumirini bechora holda, xarob holda ko'rgisi kelmaydi va bizning haqqimiz yo'q. Biz qachon shu holga tushamiz? Qachonki biz o'zimizni yig'ishtirib qo'yib, topchaga chiqarib qo'yganda. O'sha o'zimni topchaga chiqarmaganim uchun Alloh kuch-quvvat beribdi, turibdi deb o'ylayman. Agar men qachon o'zimni topchaga chiqarib qo'yib, anaqa qilib qo'ysam, unda harakatda barakat deydi-ku Allohim. Menimcha shu Alloh shunga beryapti harakatim uchun. Tushunarli. Javob uchun rahmat. Demak, primadonna bu ayollarga nisbatan ishlatiladigan maxsus bir atama. Erkaklarni oladigan bo'lsak, prima uma bo'ladi. Prima uma. Nima deb o'ylaysiz? Hozirda o'zbek san'atida prima uma bu kim? Bu kim? Nimaga kimdir bo'lish kerak? Yo'q, har bir davlatda deyarli bor. Yo'q, har bir davlatda. Men sizga bu masalada, bu borada ozgina tortishamiz. Mayli. Har bir davlatda bor desiz bo'lmaydi. Har bir davlatda bo'lgandir, masalan deylik. Ha, bo'lgandir. Har zamonida bir keladi. Lekin har zamon uchun emas, bir necha avlod uchun bir keladi. Bir necha avlod uchun bir keladi. Bu shu masalada baribir buni ham fikr qilsang, Allohning qo'shiq aytgan ko'p.
Bir qo'shiq aytganini ko'rsang, bir haligi popularni bo'lib, bir haligi anaqa bo'lib chiqsa, ko'pchilik shuni qaytarib chiqishni boshlaydi. Lekin ular ham xuddi shunaqa degani emas. Xarizma, fayzu barakat boshqa narsa. Chiqqanda degan ovoz bilan ham chiqib ham o'tib yirtib buzib chiqib ketadiganlar bor. Lekin o'shunaqa qaytib hech kim bo'lmaydi. Erkaklardan masalan, deylik, men bizda hozircha hech kim ko'rayotgan joyim yo'q. Nima qilaman yolg'on gapirib. Harakat qilgan ko'pdir. Lekin har harakat qilgan prima uma bo'lmaydi, prima donna bo'lmaydi. Va xalqni nazariga tushirmaydi. Xalqni nazariga tushish ham oson. Bir kunda qanday tushgan bo'lsang, ertasiga chiqib ketasan. Demakki, Alloh senga yuqtirmagan ekan. U bir kunlik narsa, u bir sezonni pomidor, pomidor emas. Masalan, endi ana uni tuzlaban bo'lmasa, boshqa qilaman bo'lmasa, qishga olib qo'ya olmasang, uni faqat tuzlagan holda olib qo'yasan. Shu bir aytilgan narsasi bilan. Shuning uchun asrlar davomida yashash uchun seni qo'shiqlaring yashash kerak, ijoding yashash kerak, seni odobing va seni falsafing, hayotga qarashing, seni hayotga qarashing qo'shiqlarni yaratadi. Seni hayotga boqishing o'sha seni ijodingga bog'liq. İcadın hem sana hayatka karışınca bağlıq. Ve adamlar senden aladigan ibrat, oşa sana içindeki ibratin bilen, koşuqlardan ibrat aladı. Ki eğer yıllar devamıda olsa o kimdir boladı? Ha bar desem yalgan boladı. Hareket kigen köp, nuvut kututu sivunya ye zahtıran yetti. Üç günde kiliyapti ketiyapti. Hammasını prima umma desek ondan ama boladı. Utup ketkenlerden var mı? Şimdi bana Azerbaycan'da Muslim Magamayev bogan. Tunç Azerbaycan'ya Zeynep Hanlarova bogan. Bülbül Polat oğlu bo'lgan. Masalan, endi men ularni prima darajasida chiqqan, lekin Muslim Magomayev chiqqan. Lekin Zeynep Xonlarova chiqqan. Shu prima uma, prima O'zbekiston san'ati. Madoniga O'zbek san'atida masalan, deylik, Faxriddin Umarov bo'lganlar. E'tibor qilinglar, Faxriddin Umarov kuchiga agar til ochib qo'yib chiqqanda ham o'sha paytlarda rosa gaplar chiqana qilgan. Baribir nima qilsa qabul qilingan. Masalan, lekin men oxirgi yil ijodlarida ham ana qilganman. Judayam bir olijanob, bir boshqa odam ekanlar, o'sha oxirgi yulduz shou qilib yurgan paytimda gaplashana qilganman. Shu hali Muslim Magomayev haqida aytdik, bir anekdot ham bor edi. Grimyornikalariga bir muxlislari kelib, "Slushay, brat. Znay, Muslimjon, u te vot s druzyami, ya vas ochen lyublyu, no vot ya pokhvastalsya im, ya vot oni mne nado mnoy smeyutsya. Ну скажите, что вот вы мой друг, вот я вас, вы мой кумир. Ну скажите, что вот я ваш друг. Подойдите ко мне во время концерта, да? Что Али Адам и слаб поган. Хорошо, хорошо, вы идите, я потом подойду к вам. Мамкин Бога нам вахе будешь, когда концерт, вот я такой, что дайте, я там, да, колокольный аркес, я говорю, ну как у тебя все хорошо, да? Ну и здесь меня достал, ну что это такое, да? Что ты говоришь? Men aytmoqchi bo'lganim, hali hammaga ishonmaslik kerak. Juda ham qisqa qo'shimcha, juda ham qisqa qo'shimcha. Bir kuni Charlie Chaplin Nyu-York metrosida yurgan paytida uni cho'ntagiga kimdir tilla soat solib qo'yadi. U o'tin chiqadi, keyin o'zi bilmaydi kim ekan. Bu tilla soat va politsiya mahkamasiga borib ushbu soatni topshiradi. Hamma gazetalarda yozishdi, mana shunday narsa bo'pti, kimdir shunaqa bir sovg'a beribdi Charlie Chaplinga va shundan keyin Charlie Chaplinga bir xat kelgan. Hurmatli janob Chaplin, biz men sizni juda ham hurmat qilaman, men tajribali o'g'riman. Metroda sizni ko'rib qolganimdan keyin menda qo'limda birorta yaxshi sovg'a bo'lmaganligi uchun boshqa bir gentlemanni cho'ntagidan o'sha tilla soatni o'g'irlab sizni cho'ntagingizga solib qo'ydim. Hurmat bilan professional o'g'ri. Ana san'at. Shunda u mana shu xatni ham politsiya departamentiga olib beradi. Bir oy ular qidirishadi va qonun bo'yicha topa olmagan bo'lsa egasini, demak mana shu soatni Charlie Chaplinga qaytarib berishgan. Boshqa odam esa Charlie Chaplinga xat yozgan. Hurmatli Chaplin, janob Chaplin, men ushbu soatni egasiman. Men ham sizni juda ham qadrlayman va ijodkor sifatida hurmat qilaman va o'sha o'g'ri cho'ntagimdan bu tilla soatni o'g'irlab ketgandan umuman afsusda emasman. Shuning uchun ham ushbu xatni ichiga mana shu soatni tsepochkasini ham solib qo'yman, chunki tsepochkasi qolib ketgandi o'zgan paytda. Hurmat bilan ushbu soatni egasi. Aytingchi, Yulduz Ibragimovaga ham ijod mana o'zini muxlislaridan qanaqa bir noan'anaviy sovg'alar bo'lgan? Noan'anaviy sovg'alardan bir muxlis xat olib kelgan, 50 metrmidi, 100 metrmidi, 10-15 metrni o'qib charchab qolgan. Shunaqa sovg'alar bo'lgan, albatta sovg'alar bo'ladi. Noan'anaviy sovg'alar ham bo'lgandir. Ajoyib, ha, bo'lgan. Endi buni muxlis qilganmi, boshqa qilganmi bilmayman.
Şu yaşlık payetimizde de gül bergen, hali gülde hıdlasam, içige bir nesan akıp gelirken, şu konsertte çüçkürük basıp, kıtmırlık dedi mi? Şu hali gül hıdledik adatlarım boladı, gülde yaş görme. Kırıp gittim, çüçkürük tuhtak gün geçiyor, pauza bulup kendin çıkan biz. Maşnaka no ananavi. Bu yap no ananavi? Bu yap no ananavi. Şimdi biz yıllar devamında turgan adam hakkı da yapıyoruz. Gelip gitkenler, hoca gibarak ya. Başka nakalar hakkında yapmaya yaptı. Bana Şerali Cüreyev. Koşuları yaşayıp mı yaşayıp? Kemaladın Rahimov. Hali geçe hali istiyordum. Dadahan Hasanov. Pişni живут. Dadahan Hasanov flütçü huliganım bu. Kalkın smıslı, в хорошем смысле. Şirin ana kadar yapma. Erke toydu. Hali gen neydi bana kadar. Koşuları yaşayıp. O şey karakteri yaşayıp. Çünkü yapsın mı? Uçurulup gitmedi. Aytsız tanıydı ha dedi. Uzunu doğruda yaşayıp ötken prima umalarda yapma. Agar da sizde imkoniyat bo'lganda, mana Sheral Jo'rayev haqida gapirib o'tdingiz. Agar sizde imkoniyat bo'lganda, Sheral Jo'rayevni qaysi qo'shig'ini ijro etgan bo'lardingiz? Menda imkoniyati bor, men misol deylik bolalariga qarab o'tirib, ruxsat so'raydigan joyim yo'q. Sheral Jo'rayev bilan biz buydalashib so'kishganda, tillab so'kishganda, birga yaxshi ko'rib, bir-birimizni hurmat qilib, aka-singildek ijod qilganda, u bolalari ham, ayollari ham yo'q edi. Men Sheral Jo'rayevni tanisam, ayollarini ham tanirdim, eski ayollarini ham, eski anaqasini ham. Men jog'imni ochsam, juda ko'p narsa ochiladi. Lekin qo'shiqlarini icra etmeganman. Hiç kaçan icra etiş niyeti yok. Sababı. On sigda своеобразный характерный песни пел. Her doim характерный qo'shiq aytganda, o'ziga mos holda boshqa qilgan. Lekin men haliginda aytdim, Sherali Jo'rayevni qo'shiqlar deganda faqat u odamni qo'shiqlari emas. U odam masalan shu Dadaxon Hasanov aytgan, Kamoliddin Rahimovlar aytgan, ustozlarni qo'shiqlari bilan ilhomlanib aytgan paytlarda, o'sha paytlarda yashagan lirik ritmlar, lirik kuylar, lirik xonandachilik bo'lardi-da. Ana o'sha xonandachilikdan foydalangan holda aytilganlar. Aytganlar qo'shiqlarda. Shuning uchun full o'ziniki ham deya olmaysiz. Uch-to'rtta svoyo, keyin-keyin уже chiqib 5-6 ta qo'shiq bo'ldi. Keyin o'ziniki. Unga cho'r bo'lgan qo'shiqlarda eskisini qarasangiz, ashnaqa qo'shiqlar bo'lgan. O'sha men aytib o'tgan san'atkorlarni ijodini ko'tarsangiz, yonma-yon qo'shiqlar chiqaveradi. Ijrochilik yo'nalishi har xil, manera deymiz-ku. Manera xuddi irazna, но жанр один. O'zbekistonda lirika bo'lganda. Şunun için ben oşa yönelişlerde benim ustazlar, ben körgen ustazları hey. Aşa ustazlar bilen ben uzun yönelişim beyim olan konuktırgen uzunma. Şunun için к сожалению или к счастью, не знаю, ben koşuğa karab koygan cevabım yok. Uzun koşularımı kaytıp esnetsiz, oy ona etişim gereken de vaxt top almayayım. Много всего хорошего, которое надо возобновлять. Success People of Central Asia degan website bor. Markaziy Osiyoning eng muvaffaqiyatli shaxslari. Shu yerda Yulduz Usmonova yozilgan. Nafaqatgina ijrochi, balki kinoaktrisa, prodyuser. Savolni ikkiga bo'lamiz, prodyuserlik masalasida. Aynan qanaqa loyihalaringiz bo'lgan prodyuser sifatida? Mana shu ko'p filmlar de ssenariylari fundamenti meniki. Fundamenti meniki, rejissyorlar umal ki böyle diyor. Ular haliga aytib o'tmagan. Haliga çünkü o'zlariga minus bo'ladi. A? Çünkü o'zlariga minus bo'ladi, lekin bu mana haliga Ergashev degani bo'lardi, bilasiz. O'sha yerda masal deylik, haliga Xur qizni men qo'shig'ini yozganda ssenariysini yozganman. Uni keyin kino qilib o'zini otib, viloyatdan kelib, ana qilganda xuddi mani ssenariyimni kino qilib chalaqib qo'yishganda buzib. Я не продюсировала. Это много, это были мои идеи. Lekin kinoni kino qilish qiziqishim juda baland edi. 2-3 marta o'g'irlangandan keyin va meni qo'lim gapim yetmagandan keyin unda ancha yosh edim. Bu sohada umuman og'iz ochib bo'lmas ekan. Ochib shuni qilmoqchiman, mana shunday anaqam bor deb ssenariyni qilib, aqaba-qa endi paytda hozir ham davlat tarafdan pul olinib, endi hozir sponsorlar bilan ham kino qilinsa bo'ladigan bo'lib qoldi. Ta ruxsat olib, ta pul olib, ta ana qilgancha kinoni 3 marta qilib uje prokatdan aylantirib bo'lishardi. Shu filmlar mana qo'shiqlarimni ishlatishib, patta ruxsat ham so'rash kerak emas edi. Ishlatishib, kinolarda aylantirishardi. Ssenariy tagi meniki edi. Men ya'ni prodyusirovala filmni. Shuni aniqlik kiritish kerak bo'lsa, shuni men kiritayapman. Esli ob etim rech. 93 yilda ingliz tilida I wish you were here deb nomlangan sizning hitingiz chiqqanda
Yevropani ko'plab charterlarda eng yuqori demak darajaga yetib, ko'plab Yevropada muxlislarga ega bo'lgansiz. Ayniqsa, demak, Germaniyada, qolaversa Buyuk Britaniyada. Savolim shundaki, nimaga ingliz tilida yana qo'shiqlar aytib, aynan ingliz tilida o'z ijodingizni davom ettirmadingiz? O'sha paytda endi Aziyada o'sidan keyin o'sha kontraktni tuzib borib, o'zim qo'shiqlar bilan anaqa qilgandan keyin, men avval o'sha yali-yali qo'shiqlar, qizilorma qo'shiqlar bilan portlaganman. Germaniyada ko'p ovoz chiqarib anaqa qilgandan keyin ingliz tilida ham aytaylik bo'lgan. O'sha ingliz tilida bitta qo'shig'ini aytganimdan keyin men bir narsani bildim. İngiliz tilida o'zimni qo'shiqlarni tarjima qilib aytsam, aytaman. Boshqa odam yozib, men ingliz tilida aytib xohlamadim. Svoyi pesni bu deb. Men o'zimni haligindan sizga aytdim, o'zimni hosilim bor, bog'im to'la hosil. Aytmayman dedim. Chunki mana shu dunyoni ham kerak bo'lsa tarjima qilib eshitildi. Maydani ham har tilda aytildi. Kerak bo'lsa tarqaydi dunyoga qo'shiqlar. Men ingliz tiliga aytmayman dedim. Menga u bozor o'zimni qo'shiqlarim bilan kerak edi. Muvaffaqiyatli insonlar o'sha veb-saytida yozilganki, siz nafaqatgina ona tili o'zbek tili, balki turk tili, tojik tili va rus tilini yaxshi bilarkansiz. Lekin o'tgan kuni premyerada siz bilan biz bemalol ingliz tilida ham gaplashdik. Yana nechta til bilasiz, Yulduz Ibrohimovna? Endi ingliz tilida deganda ham ingliz tilidan praktika bo'lmasa baribir. Lekin siz bilan siz bemalol suhbatlashdingiz. Siz bilan yo'q, men juda bir nozik dardimni tushuntira olaman. Nozik masalalarni ham muhokama qildingiz ingliz tilida. Inglizcham bor. Inglizcham yetarli. Qayerda o'rgangansiz ingliz tilini? Men o'sha Gollandiyaga, Germaniyaga ketgan paytimda, Gollandiyada yashagan paytimda o'rgandim. Germaniyada umuman til bilmasdim, ishoning. O'shanda kontraktlar noto'g'ri qo'llar qo'yib, shunaqalar qilib o'rganmanda. Bilmaganingiz. Bilmaganimiz uchun katta xatolar bo'lgan. Чуть ли не рабство подписала себе дейді, қошығыларымы олы беймалар сату орышып. Ашыншын көп қошығыларым Германиядан Түркеге сатылды, маға қымы талап қыла алмадым. Опайты қол қойгенмі, не зная языка дейді, тіл білмеген қалды. Некен Өзбекистанда ағыр қалды болғаным үшін, бәққам келешен ақам еғді. Я была готова на все. Лишь только сохранить себя отсюда дейді. Шының үшін Ben aytmoqchi bo'lganim. İngiliz tilini demek siz o'qituvchi olmagansiz? Yo'q, o'qituvchi olmagan, hayot o'rgatdi. Tushunarli. Nelson Mandela Janubiy Afrika Respublikasining ilk qora tanli prezidentini shunday gap bo'lgan. Agarda chet ellik odam bilan tarjima orqali gaplashsangiz, siz u bilan gaplashasiz. Lekin uni o'z ona tilida gaplashsangiz, siz uni qalbi bilan gaplashasiz. Qanchalik o'zbek yoshlariga hozirda chet tillarini bilish muhim? Aytsam mana hozirgi paytda mana ozgina xavotirga solayotgan narsa bor, to'g'risi. Azizlarimiz, men hozir aytib turibman. Tilni yaxshi bilmaganim uchun o'zimga prigovor podpisovat qilib qo'yganman. Chutini prigovor dedimmi? Muhim nihoyatda. Hattoki o'zimizni O'zbekistonda o'zbek tilida gaplashishimiz kerak, lekin bu degani emaski sen boshqa til bilmaysan. Kamida 3-4 ta til bilish kerak, kamida. Nima uchun Gollandiyaliklar o'zi Gollandiya nihoyatda Yevropada kichkina bilsalaringiz. Undanda kichkina davlatlar bor, ana Lyuksemburg boshqa, lekin endi Lyuksemburg Королевство, u o'ziga to'q Королевство deydi-yu, u boshqa narsa. Lekin Gollandiya o'zi kichkina bo'lishiga qaramasdan o'sha paytda men yashagan paytlarimda 15 millionda, hozir qancha bo'ldi aholisi? Ancha oshgandir, 20-25 bo'lgandir. De o'sha paytda 15 millionda men yashab yurgan paytimda. Hattoki men u yoqdan qaytib kelganimda vid na jitelstvo chiqqan ekan menga. Keyin menga menejerim ko'rsatib, "Sen konsertlar tashlab ketding, mana bu senga chiqqan, biz buni anaqa qilganmiz" dedi. Hammasini shtrafini to'laganman. 100 mingdan ortiq to'laganmiz a yevroda. 100 ming yevro shtraf to'laganingiz chunki chet tillarini bilmaganingiz uchun. Yo'q. Chunki narushat qilib ketganman. Betga deputat bo'lganimdan keyin aqqa chiqarmay qo'yishgan. Yoki bo'lish kerak. Menda ko'p kasha deydi-yu, ko'p kasha bo'lgan. Yevropa ajoyib to'xtab qolganda men bora olmayman desam ham konsertlarni qo'yishib talab katta edi, keyin shunaqa bo'lib qolgan. Mayli, u ketdi. Men aytmoqchi bo'lganim til masalasi bo'yicha. Rus tilini ham bilish shart. Albatta. Bilish shart. Ingliz tilini bilish shart. Turk tilini, turkiy biz bilish shart. O'zbek tili zaten ona tili. Mana bu to'rtta til bilishimiz majbur, genetik unas должно быть уже. Men navarlarim bilan inglizcha gaplashib qolaman. Ну-ка, меня учите, Риман. Ребята, rus tilini ruslardan yaxshi gapiradi.
nihoyatda poliglot bo'lar hammasi anaqa qiladi. Va qolganiga o'sha yapon tili, xitoy tili, fransuz tili o'rganish shart deb o'ylayman. Желательно qolgan 3 ta til. Lekin 4 ta til majburiy shaklda bilsangiz, siz xohlang gapiring, xohlang gapirmang. Но ты маруша кыла айтыды. Ты должен знать эти языки, можешь не говорить, хотя бы для того, чтобы знать, что думают люди о тебе. Мана. Рус тілді гапырдыз, демек, айнан... Фикирлаш рус тілді. Чүнки ман рус мәктәпіда оқыдым да қойгандыны. Біздің ойлада хамас рус мәктәпті оқып, мәнге кегенде, өзбек мәктәпке бері барышкан. Хамамыз рус тілді, русско говорящие ойладан бұған бізді. Поэтому мы мыслим тоже по-русски дома. Понятно. Я не виновата в этом. Конечно. Это, в то время обстановка такая была. Страна была другая? Да. Рус тілі гапырдыз, демек, агар рұқсат берсеңіз, рус тілі де бір цитата келтіремін, вас сауал беремін. Михаил Михайлович Жванецкий, это яхшы гап болған. Кто не видел других туфель, наши туфли во. Мана сіз мұсафіршілде ешегенсіз. Мұсафіршілде еше тұрып, өз ижадиесі осы жерде дауам етіріп, айнан осы тегі халыққа машһур болғансыз. Ma o'zim musofirman, oxirgi 7 yildan beri AQShda yashayman va bu narsa nima fenomen deb o'ylayman. Qanday bu narsa bo'lgan? Turkiyada borib, turk tilini ijod qilib, turklar sizni taniydi va hurmat qiladi. Nimada sir? Aynan musofirchilikda ko'plab bizning san'atkorlarimiz yuradi. Lekin afsuski, xafa bo'lishadi. Faqatgina to'yma-to'y yurmanglar. To'y bu yaxshi, to'y ham bu zo'r, lekin bu asosiy ijod emas, bu zo'r poligon bo'lishi mumkin. Lekin bu ijod emas. O'sha yerdagi aholiga ham taniladilar. Shunda qayerdan ekan? O'zbekistondan ekan degan bir fenomen bo'ladi. Nima uchun faqat Yulduz Usmonova? Gapirsam qattiq tegadi. Borganda men o'kini ozgina bir shingilsiga gapirdim. Men Turkiyaga borganimda ular nima bilan tirikchilik qilyapti deb o'rganmadim. Ularni fikrlash Ma это было мыслить. Фикер, как ты мыслишь, так и выговариваешься, да? Все, что у тебя на уме, это то в один миг, да, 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 то и на языке. Уж он чун, баби или одежда чкада. Буларды фикерлашина билмасен, сан утилларда, хар канчай тилини билген тағдарында, фикерни билмасен, гапин кайнамейді бірінчіден. Потому что ты не знаешь, как они, как логически они думают, какая логика у них. Bilmiyimiz de logikasını öğrenmiş gerek. Onun için demek gerek de tilini öğrendim. İçlerde yurdum. Başka kıldım. Ben o şapayette kinçilik görmedim mi? Gördüm. Ben toyları kanakıyken de toyu yoruvar gendim yok o zaman. Ben yürüp o şeyde er hatın biz değilik. Yürüp işlep yokçilik de gördük. 3-4 sonu topsek albomga taşıdık. Lekigin ben bu tarafka euroda kıpoygen mi? 15 bin euro yekelerdim bir rolarga, ana toylarga kegemde. Pülümü Allah yetkezdi başka yada. Ve adan gelip devam etordum işleşti. Mehmange okşap kip giterdim. Çetelli sanatkar okşap kip giterdim. Yaşaş gerek, dolaş gerek. Lekin ungem karamazdan. Hem yokka toladık. Lekigin ben aynen şu sanatkarlarını camiyatını diliyor. Camiyası borku, sanat camiyası. Как они пиарятся, как они работают, как они общаются с людьми. Менге албатта көп яқмаген жойлары барды. Лекеген мен өзімі фикрім білен, оларды ічіге керіп, өзімі фикрім білен, кеген өзімі айриятта анақамы қылышты башладым. Альбомларымы ва ижадымы. Концерт қылыш дарды да юрдым. Той қылыш дарды да юрмадым. Тойлар яқмады барады. Көп ады. Lekin men to'yma-to'y qilmadim-da konsertlariga ko'proq urdim. O'sha aynan ular chiqqan san'atkorlarning sahnasiga men chiqishim kerak edim. Eng qimmat konsertlarga chiqishim kerak edim. Va sistemasini o'rgandim. Agar konsert bermasa, men ular sistemasini bilmasdim. Davlat sistemasi, atta masalan, deylik baladiyasi, shu hokimiyatlar, baladiya pul to'laydi san'atkorga. Xalq konserti deydi, xalq konserti deganda bir san'atkorga bilet sotib olib kelish, madaniyati yo'q u yerda, o'lib ketgan u madaniyat. U madaniyat yo'q. Mabodo chet ellik kelsa, balkim agar bormasa, o'zining san'atkorlari o'sha baladiya anaqasida bo'ladi. Hokimiyatlari dedi. Baladiya dedi. O'sha baladiyalari pul to'laydi, keladi, ashlasini aytib ketadi, farqi yo'q. Coca-Cola bir anasa qilyapti, Pepsi Cola qilyapti, chipsi qilyapti qanaqadir. Xohlagan san'atkoriga pulni to'laydi, olib keladi, prodyuserlar gaplashadi uni ham.
И менге бу система албатта ёқмады. Мен чунки продюсерди ўйинчағы бўлиб қолсам, унда мен ўша кўп санаткорлар наркоман. Билясиз, наркотик билан боғлиқ, ўша кераксиз ишлар билан боғлиқ, сиёсатдан ташқари бўладиган tagidagi ishlar, podvaldagi ishlar dedi. Podvaldagi ishlarga aralashib kelmagan uchun ro'yxatdan biz o'zimizni ishimizni qildik. Aytdi. O'zimiz nima deydi, shtrafga tushsam ham, atta ham sudlashib yurdim menejer bilan. Haqqimiz yedirmaslikda harakatida bo'ldik. Har qalay til bilsang, o'zingning haqqingni talab qilar ekansan. Yevropada sudlashdik, kompaniya sudlashgan mening uchun. Lekin bu yerda o'zimiz sudlashib ana qilib g'alaba bilan o'tiribmiz. G'alaba deganda biz hali ham sahnadamiz. Albatta. Sani suv iste'mol qilishni yaxshi ko'rar ekan chet eldada. Menimcha hamma joyda. Hamma joyda. Вот как только видят новенький, что-то не наш, но что-то хорошее. Давайте deydi-da, ustidan haq qiladi-da. AQShdagi O'zbekistondan ketib qolgan san'atkorlar birinchi yil oldi mendan qattiq xafa bo'lishdi. Chunki bir intervyuda men aytdimki, ularning eng katta muammosi shundaki, AQShga ko'chib borgandan keyin ko'pchiligi til o'rganishmaydi va topgani faqatgina to'yma-to'y. To'y bu yaxshi, lekin to'y bu haqiqiy ijod emas. To'y ijodga kirmaydi, to'y xizmatga kiradi. Xizmatga. Birinchidan, ikkinchidan o'sha xizmatda ham agar sen o'zingni qo'shig'ini aytsang, ijodkor, to'ychivon bo'lasan. Lekin ular mani qo'shiqlarimni ag'dan olib bag'dan solishadi. Bayadi san'atkorlarning qo'shig'ini ag'dan olib bag'dan soladi. Birontasi to'laydimi, avtorski prava yo'q. Achum, qanaqa ijod haqida gap ketishi mumkin? Ne xafa bo'ladi? Masalan, sizlar betdan ketib, atta to'ylar ko'p. O'zbek mahallalariga kirib olgansizlar, rus mahallalariga kirib olgansizlar. O, privet, o, betta bemona ruscha gapiraverasiz degan gaplar eshitdim. Komfort zonasi. Komfort zonasi, no. Men yana bir bor aytaman. Mutlaqo va mutlaqo agar o'zini hurmat qilgan inson bo'lsa, qo'ying san'atkorni. Inson sifatida o'zini hurmat qilgan, bolachaqing uchun kelajak xohlasang, qam o'sha amerikanskiy inglizlarning ichida, haligi irlandlarning ichida yashash kerak. Kerak bo'lsa, prim angliskim aksentim gapirish kerak shu angliskisini-da agar. Manimcha-da. Chunki san u tilda gapirsang, seni o'zingni komfort zoningda ham hurmating bo'ladi. Manimcha. Albatta. Ko'pchilik afsuski ba'zida ingliz tilini o'rganayotgan paytda aksentiga e'tibor berishmaydi va bu juda katta xato. McKinsey yaxshi gap bo'lgan, har bir tilni qalbi buning aksenti. Lekin yana bir narsani unutmaslik kerak. Mana chetga borgan bor-ku, chetga borgan. Baribir haliga bilsiz, Izroilga oldin borsiz, Arabistonga kirgizmasdi, Arabistonga borsa yoqqa kirgizma. Hozir bir-biriga kiradigan bo'lib ketdi. Vaholanki, aslında oldingisi to'g'ri edi, bir-biriga kirgizmagan. Nimaga deding? Ko'chada hozir bugungi kunda g'alati tuyulsa kerak shuncha to'planglarda. Har bir davlatga borib yashaganingdan keyin sen u da bilasizmi nima kirgizilmasdi? Chunki hadisda yozilgan. Sen borgan davlatda pashosini qonuniga bo'ysunib yashaysan degan hadisimiz bor. Sen bitta o'zing borib fitna qilib o'rtadan chiqib, butun islom dunyosini xunuk ko'rsatib ana qilishga haqqing yo'q degan joy bor. Borgandan keyin senga erkinlik bergani bu senga ularni boshiga chiqib har balo qilgin degani emas. Ularni chegarasini hurmat qilish kerak, qonun qoidasini hurmat qilish kerak. Sen u bayroq tagida yashab, o'zingga haq talab qilyapsan, lekin ularni haqqini bermayapsan. Shunaqa narsa ko'p bo'lyapti-da. Ashinchin din urushlari, insoniylik urushlari, millatchilik ko'p bo'lyapti. Так сидите у себя дома и это делайте. Масалан, да? Надо везде строить. Сан, овал узины давлятинда утр, кур. Хочу кетти гапрыген башка. Чу не ярсы ма? Масалан, дилик, чик кетти бам, ман ишле яппам. Бар, ишле шучу чик кетти гэлла бар. Лекин Узбекистанда хаққы учун, талап учун, курашады гонлар бар. Немаге? Бала чаққасы бай бүк кележаге шетті көр япты да узына. Курашады. Қаны қарындашын шетті. Va lekin agar ketib, yo, men shetga bormayman deganda ham, men bilamanda ketib olib umuman o'zbek tilida gapirmay, boshqa tilda gapiradiganlar bor. Umuman o'zbekligini, u ham noto'g'ri. Ingliz tilini bilish kerak, u joyini bilish kerak, gimnini bilasan, u правильно, это всё надо знать. Но нельзя забывать своё, и кто ты есть. У тебя в генах сидит узбек, ярый колхозник узбек сидит, и ты никогда не будешь другим. Поэтому ты можешь быть кем-то плюс с узбеком вместе. Erkinlik masalasini aytib o'tdingiz. Akademik Pavlov shunaqa gap bo'lgan. Inson baxti erkinlik va intizomning o'rtasida. O'rtasida intizomlik. Demokratiya nima degani? Intizom degani u ham.
Her bir gapirgan gapiga javob berib berish kerak. Svoboda slova. Вот я так думаю. И ты можешь думать без фактов не говори. Понимаете? Вот я так думаю. Маша бизде мухату шу, маш на қойлайман. Йоқ, сен шуна қойлайсан, лекин тагида демек хужжат бўлиш керак. Факт бошқа. Ҳа. Лекин жуда оянлик топ ана қиладиган эмас. Мен ўзимнинг фикримга эга бўлишга ҳаққим бор. Мен шу фикрда бўлсам, мен шу фикримда қоламан. Сизни эшитдим, сизга эргашиш мажбуриятим йўқ. Албатта. Тушунясизми? Я могу уважать вашу территорию, но это не говорит о том, что я вас уважаю. Я уважаю территорию. Мумкин, я вашу неправильную религию вообще не воспринимаю. Но я никогда не лезу для того, чтобы ко мне не лезли. Чегара деген нәрсе бар. Качан чегара не бузаса, не саныкен бузады. Бузмаслык керек. Сөз еркинлиги бойынша мен түшүндүрүп отаман. Өткен асырдын 20-чы жылдарында АКШ-нын Олий судунун раисы Оливер Вендел Холмс 2-чи шунда деген. Сөз еркинлиги дегени бул xohlagan narsamni hamma joyda bemalol gapirib yurishim kerak degan emas. Masalan deydi Oliver Wendell Holmes ikkinchi. Tasavvur qiling siz kinoteatrdasiz. Bu yerda juda ham ko'p odam va o'sha yerda siz xohlab qoldingiz. Yong'in, voydot, qochinglar deyishi. Nima boshlanadi? Urush to'polon boshlanadi, hattoki qurbonlar ham bo'lishi mumkin. Axir unda so'z erkinligi bor-ku, u xohlaganini aytdi-ku. Yo'q. Bu nima cheklashmi? Yo'q. Bu mas'uliyat. Keyingi mavzu. Ruslan Sharipov bilan, rahmatli Ruslan Sharipov bilan biz ko'rishgan paytimizda menga bir shunaqa gapni aytgandilar. Men bir yangi guruhga qo'shiqlar bastalayapman va hammasi hit bo'lib ketyapti. Lekin negadir juda ham kam to'lishyapti menga. Shunda meni o'rnimga bir narsa qilib aytsang yaxshi bo'lardi, chunki men uyalyapman. Men aytdimki, uzr Ruslan aka, men ham tadbirkor emas, ijodkor emas, shuning uchun men bu narsani ayta olmayman, lekin bir maslahat bersam bo'ladi. Siz keyingi qo'shiqlarni ulaga o'ng qo'lingiz emas, chap oyog'ingiz deyasiz. Shunda balkim sifati yomonligini bilib, parasat ishlab qolar. Desam aytdiki, muammo shunda iboratki, oxirgi 3-ta qo'shig'ini chap oyog'imda yozdim, baribir hit bo'lib ketdi. Ruslan Sharipov bilan siz haqingizda gaplashganimizda, kliplarni, syomkasini, to'liq rejissurasini Yulduz Usmonova qilgan degan. 3-ta yo'lishni chetga qochgan. Butun rejissurani, postanovkani o'zlari qilgan. Va uni oddiy aranjirovchik, oddiy aranjirovchik kompozitor edi. Bir shisha aroq olib kelishdi, bir baylangan nashani, o'ralgan nashani olib kelib berishsa, aranjirovka qilaverardi. Sen qanaqa pul xolayapsan keyin? Это тоже денег стоит. Men shu joyni to'g'irlab ketishim kerak, men buni aynan narkotikdan olib chiqib kelib, narkomanlikdan olib chiqib kelib boshlaganman. Shunda ko'pchilik biladi. Opa bu aranjirovchik. Mana Tohir Sodiqov, Batir Zakirov hattoki aytganlarki, ты еще пожалеешь о том, что ты его взяла за него deganda. Men aytmoqchi bo'lganim, u paytda как раз Nargiz Zakirovna yangi ayrilgan paytlari ijodkor o'zi bir sal jiddiyroq bo'lish kerak-da. O'zi masalan deylik, ichib, har baloni qilib, ana qilgandan keyin albatta seni hozirga aytdim-ku, qo'llanadi va otvoradi. Unga kim aybdor? O'zing aybdor. Til bilishing kerak, o'zing haqingda nima fikr bo'layotganini. Bir, ikkinchidan sen o'zingni hurmatingni o'zing qilishing kerakki, seni hurmat qilishsin. Ijodingni qiymatini bilasanki, ijodingni qiymatini bilish uchun. Buni tushuntira olgan bo'lsam agar, чтобы оценить твои песни и твоё искусство, твои хиты, ты должен сам их оценить, знать цену на них. Если ты за 3 копейки продаешь, а потом хочешь, чтобы кто-то поднял. Shuning uchun uni ijodidan foydalangan odamlar albatta hurmatini qiladi, boshqa qiladi, lekin intizomsiz odam edi. Ichib kelib to'ylarda tap tashlaydigan odatlari bor edi. Men keyin hech narsa chiqmaydi. Buni endi zo'r qilib chiqib kelganimdan keyin ajoyib narsa bo'ldi. Juda o'zim bolamda yetalab yurganman, ukamni boshqa qilib qo'shiqlar yozib berib, yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini Bobur Bobomurod so'ziga Yulduz Usmonova musiqasi bilan yozib berganman. Ulug'ungacha shu qo'shiq bilan tirikchilik qildi, o'zining hitlari bilan emas. Mani yozib bergan qo'shiqlarim bilan. Qaysi qo'shiqlar? Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Ha. Ulug'ungacha shu bilan. Не своими хитами он зарабатывал, именно моими хитами зарабатывал. Фарқини тушунган бўлсангиз. Он, может быть, для кого-то писал хиты, а почему-то мои хиты зарабатывали деньги. Да? Скажем так. Ва... Ульга, когда она как-либо умеет, хоинлик.
barada da ne, intizam dedi mi, intizamsızlık. O payda Lola Karimova bulardı, Yopyer ve Supruk bulardı, Said Yahyo'amdı, anaka bulardı. O şeyler bulan anaka kılıp bir payda karasam, şuna kange, ularga nema degen bosa degen, yıldız apa, nada davay darogum aladın, ve çoğu diyeleyti degenden kigin, işanin. Halil gapi eşitkenden ki hayran kaldım da şimdi Ruslan'a karadım, bunlar'a karadım. Yani panyala, ben bunu narkomanlıkta alıp çıkıp gel yapman. Ben size dasturhan gelip bir sanatkarda koy yapman. A vı mı diye pretenzi predivleyici. Ha, yol veriş gerek, yaşlar gel diyordu. Sen ne dedin? Sen ya hiç onik var yalı. Вот я уже с ними деп hovli qilib ketdi. Подальше от царей, голова целей. Ukajon, qoç etdan, har baloni gapirorma. Ben bilemem, o şapayette Şadifler pul vergen bunge, katta katta pul vergen, stüdyo yakalayın da bana pul verilmegen. Onge pul verilgen. Ya onu kava denik ne vımalivala dedi, ne prasila. Aşından ki kolumu yuv, koltuğumge arttım da, все, тебе удачи, я тебе желаю счастья, sange potaha dedim. И после этого, ben bir iki martayana ana kılışka kıldım, konsertlerde alıp çıkaydım. Turgan o'yinchilarim yig'lab vardı, ovozi chiqmay, qiynalib ana qilgandiki, Alloh asrasin san'atkor uchun ovozni yo'qotish это последние нотки. Вы знаете, вот это, это всё убивает. Ovozni kim beradi? Bandaga. A kim olib qo'yadi? Alloh taolo. Qaysi holatda? Suv iste'mol qilgan paytda. Suv iste'mol qilgan paytda. Qachonlardir Ennio Morricone Toshkentga kelib konsert berganda, bilasiz, Sprut serialiga qo'shiq yozgan. Qolaversa, однажды в Мексике, однажды в Америке. Mana shu insonga intervyu qilganman. Va o'sha paytda men savol berganman. Qana qilib siz shunaqa zo'r kinolarga, qolaversa, u ikkita Oscar olgan. Musiqani bastalaysiz. O'ytganki, rejissyor kinoni olib keladi, biz birga tomosha qilamiz. Agarda yoqsa, keyin mana shu kinoga men balkim qo'shib yozaman. Demak, xulosa shunday bo'lganki, yomon kinoni yaxshi qo'shiq qutqara olmaydi. Savol. Unchalik yaxshi yozilmagan she'rni yaxshi qo'shiq qutqara oladimi? Musiqa qutqaradi. Qutqaradi. She'riyatni ko'pchilik, mana men she'r yozyapman. Men rahmatli Muhammad Yusuf bilan rosa hali kechasi ham telefonlashib bir-birimiz bilan qo'pol tegishardik. Keyin yana kechirim so'rashib yana ijod qilaverardik. Ne bir kun shunaqa bo'ldiki, menga yozadigan qo'shiqni bular Alisher Eshanxajayev degan rejissyor bo'lardi. Они решили, вот то, что он мне писал, он раз взял и переадресовал на Севара Назархан тогда, я помню, улугумсам ватаным. А тогда мы с ним работали. Да, и некеген, мана біз yozyapmiz sherni, біз ана қилаймиз. Ва ҳоланки ундан олдин менга кечалар ҳам телефон қилиб, Юлдуз, мана sherni кўринг, Юлдуз буни қўшиқ қилиш керак. Юлдуз, буни мутлақо қўшиқ қилиш керак дедиларди. Нақоратларни ўзгартириб туриб yozaverardim. Ина кейин бир кун мана чиқиб айтдим, кейин. O'zlariga ham aytdim, bu yerda intervyuda ham aytdim. Muhammad aka, yozilgan she'r kitob ichida yotaveradi. Kimlardir ijro etishi mumkin. Tarixda qoladi degani emas. Tarixda qoladi degani emas. Agar shu siz ovuntirayotgan bo'lsa. Если никто не будет писать qo'shiqchilar daftardan oqtarmasa, she'r kitob ichida yotaveradi. Tushunyapsizmi? Chunki she'riyat bilan chiqadigan shoirlar ham kam edi-da. Masalan, delik chiqib Abdulla Oriflar, Erkin Vohidovlar oldin chiqardi. Chiqib she'r o'qisa, zal tikka turib oyog'ida qarsak cholardi. Shunaqa she'rlar bor edi. Isyon she'rlari edi. Revolyutsion she'rlari edi. Bilasizmi, odamni ichidan qaynatib, isyon qil ishga olib keladigan, undaydigan she'rlar bo'lardi. Xalq turib oyog'ida qarsak cholardi. U she'riyat boshqa. Qo'shiqchilik boshqa. Qo'shiqchilikda o'sha o'zining matnlari bor, o'zining bo'g'inlari bor, o'tirib terish kerak, boshqa qilish kerak, kitob titish kerak. O'shaning uchun и без слов можно петь. И без слов можно любую душу достать. Я просто могу выйти на ла-ла-ла и спеть, и это будет хитом. Кечирасыз. Musiqa so'zsiz qo'shiqdi. Demak, Edith Piaf gap to'g'ri ekanda. Можно спеть даже телефонный справочник так, чтобы весь зал рыдал. Так, она правильно сказала. Demak, hatto telefon ma'lumotnomasini ham butun zal o'kirib yig'laydigan darajada ijro etsa bo'ladi. Va nihoyat shu o'zini javobini topdi savol. Yaqinda sentyabrda ko'ryapsizmi, men qancha ijodkorlar bilan yaqinlashib, uzoqlashib, fikrdoshlik yo'q. Qancha bizda anaqa ham bo'lgan.
aktyorka dedi-ku, haligi kelishmovchilik. Da, kelishmovchiliklar, bir-birimizdan xafa bo'lishliklar va yana biz bir-birimizni kechirib, yana birga o'tirib dastrxonda choy ichib, yana ijod qilishga kuch topganmiz-da o'zimizda. Мы как-то не держали зла друг на друга. O'tgan yil sentyabr oyida Nyu-York shahrida Birlashgan Millatlar tashkilotining 78-chi sessiyasini men demak to'liq o'sha reportajlar olib, o'sha yer ichkarisidan demak o'sha sessiya haqida kerakli ma'lumotlarni demak tomoshabinlarga yetkazishga harakat qildim o'zim platforma bo'yicha orqali. O'sha yerda ushbu sessiyani BMTning bosh kotibi Antonio Guterres ochib berdi-da va o'sha paytda ularning bir gapi chesni chiqmaydi. U aytdiki, afsuski, hozirgi kunda butun yer sayyorasida kompromiss so'zi bu so'kinarli so'z bo'lib qolgan. Aytingchi, Ilyus Ibragimovna, siz uchun kompromiss qanchalik muhim? Unga qanaqa sizda munosabat? Endi hozirgi kunda ko'ryapsiz, har xil vaziyat ko'payib ketdi. Odamlar o'zini hasadini, isyonini, g'ibatini, fikrini yashirmay qo'ydi. Ana o'shalarning hisobiga shu kompromiss so'zi buzilib kelyapti. Aslında har bir situatsiyani, har bir vaziyatda o'zini bir termini bor. Masalan, agar o'zini oti bilan aytilsa, vaholanki o'zini oti bilan aytilsa, u umuman haqorat bo'lib keladi. Вы почему сплетничаете? Или же вы почему сидите и свою зависть здесь выкладываете? Десень, хапа болады. С чего вы взяли, что я просто говорю все своими именами, деда. Так идите вместе с ним, глаз, с глазу на глаз, сядьте и поговорите, раз вы что такой смелый. Чунемся мы, кузыги бору, гапру альмиду, аркадан гапруса, март болады. Неге он дей? Демек, компромисс с изучен, бу? Найдите компромисс, канахасы я говорю. Найдите компромисс. Почему вы считаете, барин, я рашин дейапты, да, барин, топин, тил топин дейапты. Я на торам. Торам. А немаса, немаса хакорат. Почему? Идите найдите. Потому что наша гордость нас убивает. Убивает наше общество. Бізі, алеги бізі уммат дейм, бізі джамият дейм өлдіреепті. Ман-манлик бар ку ғурур. А нема енді мана қылышым керек екен? Нема қымейсен? Сән кім үдің кім, кім болдың? Агар біз кече күнді ұнытмасек, бәлкім шу ман-манлик кәмірақ боларды. Tushunyapsizmi? Hammamiz mana shu manmanlik, mana-man, bugun manda qarsay bor, shuncha muxlis bor, mana-man, mana-man. Shu padariga ming la'nat deyman shu man so'zini-da. Mana shu manlik o'ldiryapti-da bizni. Men kecha hech kim emas edim. Chiqdim, bitta gul beramikin deb kutib yurgan san'atkor edim masalan. Masalan, yangi chiqqan paytlarimda ustozlarim bordi, boshqa edi. Aqda omad, baqda omad. Ikki marta Alloh suyarkan lekin mana ikki marta haddimni oshganda shunaqangi prem nezamedlitelni kelganda jazosi. Azza-bazza o'shandan beri astag'firloh olazing deyman, qo'rqaman. Unda qilib yurish kerak, sabr deydi-ku. Sabr qilib, o'zingizni bilib, hech narsa sizniki emas. Ko'zingizni ochib yumushingiz ham bu dunyoda Allohdan bergan quvvat bilan bo'lyapti. Всё, если всё сказано. И не надо hamma yoqdan hamma narsa oqtargani. Pastga tushib, kompromiss toping, til toping, gaplashing, yarashing. Ikki og'iz shirin so'z ayt, ertaga ko'rishmasang ham mayli. Lekin o'sha topda odamlarni u tarafini yo bu tarafini olishga majburiyat qilma. Mana shu biz nima qolaymiz? Mana bu man tarafimda bo'lish kerak. Bilasizlarmi bu deb hammaga yomonlab boramiz. I shu narsa bugun ming afsus siyosatda ham shu narsa bo'lyapti. Katta dunyoni shundoq Amerikada ham borda shu narsalar. К сожалению, опуститесь вниз. Ваши проблемы это ваши проблемы. Ваши ошибки это ваши ошибки. Раз уж судьбой ты пришел туда, уже забудь про свои ошибки и делай. Не ставь свои амбиции выше общественного. Вот все это, этим все сказано. Твои амбиции, твои ошибки, твои эти, это твое. Будь добр, работай и делай. Если надо, иди на компромисс. Ну и что, у тебя есть деньги? Кем ты был вчера? Вот ты, Мисуал, тот же Израиль. Кем они были в 1950 году? Как они пришли после войны? И как они сегодня? А? Вахт узгартерды. Курябсама? Но сегодня они по-другому поют. Сегодня они по-другому разговаривают. А тогда подразговаривали по-другому. Так же все человечество мы любим вот так. Опуститесь все вниз, и всем будет хорошо. Гибат хакда я проботтись. Марк Твен, что я поген. Улемам хакдаги мишмиштер озгина ашрып юварльям. Слухи о моей смерти слегка преувеличены. Nima qilish kerak o'zbek jamiyati g'iybatni kamroq qilish uchun? Chunki g'iybat bizni millat va qolaversa umuman odam sifatida ich-ichimizdan yo'q qilib yuboryapti.
nazarımda. Hiç narsa qilmaymiz. O'zbek ahli o'zbek bolalar yashuramiz. Yo'q. Biz ko'proq dinga ko'proq dinga yondashishimiz kerak. Ya'ni haligi mishmishga emas, o'shanda ham din deganda men ming afsusda oqimlarga qarab ketadi. Bizda nima bor? Bizda ustozlar bor, Qur'on bor, hadis bor. Va mazhablar bor. Biz Hanafi mazhabida biz. Eylama boshqasiga, yana bir bor aytaman, eylama, kirma boshqasiga, o'zingnikini o'rgan avval. Mana hozir mana u bu deyapsiz, men bir xil paytda aytamanda. Shu ana Hindistonliklar, mana Hindistondan borgan. Men endi musulmonlarni eylamayman. Shu bizda rosa yo'l keng olinganda biz musulmonchilikda. Yo'l keng olingan. Vaqtida o'qiy olmading, qazo qilib o'qishing mumkin. Ko'ryapsan, jamiyat boshqa. Rohatsiz qilma, birov dinini so'kma, birovni ichiga anaqa qilmaki, seni dinini so'kmasin. Birovni xudosini so'kmaki, seni Allohingni haqorat qilmasin, deyapti. Yo'q, o'tirib olib metroni ichida Qur'on o'qib ketishadi. Shu zachem nima deydi? Provokatsiya qilib. O zachem provotsirovati? Сиди дома уже читай, ибодат. Ибодат, тинчлик де яхши ко'radi. Ибодат бу йол Аллоҳ билан yolg'iz gaplashish. Шукрона айтиш. Понимаете? Mana shu narsa biz agar rostakan dinga qaytsak, ya'ni iymonga qaytsak, iymonda iymon keltirish va hech kimga bir anaqa qilmagan holda shart emas o'ranib bundaqa qilish. Juda ham ko'p bilaman aristokrat, juda go'zal ayollarimiz bor. Bunda ochiq-ochiq yurgani bilan, haligi ochiq-ochiq degani bunaqa emas. Skromni chiroyli yuradi, lekin ibodatlari besh. Men bilaman nihoyatda ko'p modnitsalardi. U juda ham savrimenni qizlar. Voy, ko'rsangiz aytmaysiz unaqa deb. Namozda, duoda, oyatlarni biladi. O'shaning uchun sar rumol urading, har narsa bo'lding degani emas. Это одно из которое надо делать. Rumol, это одно из amallardan biri. Lekin очень много до этого надо прийти еще. Endi haqiqiy aynan o'sha oqimlarga kirib ketmagan holda go'zal dinimizni o'rganish uchun menimcha aynan Qur'onni Karimni iloji boricha tarjimasiz, original tilida o'qib, demak, kerakli xulosani qilish kerak. Chunki Valeriy Imamporov nima degan? Agarda musulmon odam Qur'onni Karimni o'zi boshdan oxirigacha o'qib chiqsa, u hech qachon terrorist bo'lmaydi. Hech qachon. Men har doim aytaman, Allohi bor odamdan terrorist chiqmaydi. Zabudchi. И вообще, смотря глядя, вы думаете, все хамма мусульман террорист деп ойлайсызмы? Мусульман түсіге кіріп жүрген террористлер бар. Румалды ішіге кіріп фитна қылыпатқандар бар. Мен о пропалестинлер шықты-ку, оша тем көрдім. По-моему, это вот где на Кавказе болды, да? Bitta xotin chiqib olgan, bundaqa o'rab olgan. Зачем вы, сестра, вот так вот выходите? Слушайте, она человек. Это человеческий долг. Она вышла свое мнение высказать. А ты чего прям придираешься туда? Nima ishing bor? Sen rumol urading, jannatli bo'lding degani emas hali. Albatta yo'q. Tushunyapsizmi? И mana shu narsa bizni mana birinchi fitnadan kelib chiqadi, g'iybatlar. Ana, u qilmayapti, aman qilyapman. Qilayotgan bo'lsang o'zing uchun qilyapsan. Kim mozorini yo'qsa problemasini bo'lishgan odamni ko'rdingizmi? O'lding, o'zing kirding. O'chir ovozingni. Tamam va salom. Sting bilan ko'rishganimda bilasiz, Buyuk Britaniyalik qo'shiqchi. U haqida hatto maqol bor. Agarda siz Sting haqida eshitmagan bo'lsangiz, demak, oxirgi 45 yil davomida yer sayyorasida yashamagansiz. Nyu-Yorkda yashaydi. Va u bilan ko'rishgan paytimda unga savol berganman. Birorta shunaqa qo'shiq bormi? Siz aynan mana shu qo'shiqni ijro etmaganingizdan, chunki uni kimdir boshqasi ijro etgan. Afsusdasiz. Mana shu savolga javobingiz, men sizga sizni javobingizdan keyin aytaman. Sizda shunday qo'shiq bormi? Boshqa san'atkor ijro etgan, birorta boshqa tilda, o'zbek tilida va siz ha, boshqa san'atkordan qasdan. Siz yozmagansiz qo'shiq, afsuski, tekstini ham, musiqasini, lekin aynan shu qo'shiqni ijro etish sizni orzuingizda bor. O'ylamapman. To'g'risi. O'ylab ko'r. Endi hozir o'ylasam vaqt ko'p ketadi, hech tayyor bo'lmagan savol. Menimcha yo'q, chunki men yaxshi qo'shiqlarni mana menda shunaqa narsa bor-da, yaxshi ijro etilgan qo'shiq bor-ku, yaxshi ko'rib eshitaman-ku, buzmaslik kerak deyman. Tushunyapsizmi? Мало ли что я так хочу. Хотеть одно уметь другое, да? Bir xil paytda bir xil qo'shiqlar chiroyli eshitilgani bilan boshqa bo'lgani bilan oddiy ijro etish ham qiyin bo'ladi-da.
Albatta. Uni o'zini yo'nalishda, o'zini o'sha g'irtlog'ida dedi-yu, o'zini nolasida, o'zini anaqasida aytib bo'lgan. Nima qilaman uni buzib? Aytib bo'ldi u qo'shiqda. Lekin yaxshi ko'rib eshitsam bir san'at. Albatta. Yaxshi ko'rib va joyiga qo'yib eshitsam bir san'atkor. Büyük san'atkorlar eshitadi. Dilbar Ikromova aktrisa bilan mana shuni tarzida biz intervyu qilayotgan paytimizda jarayon jannatda bo'lsin. Men savol berdim. O'zimizni qo'shiqchilardan eng yoqtirganingiz va jahonnikidan. Deganda u aytdiki, jahon miqyosida bu Michael Jackson, o'zimizkilardan faqat Yulduz Usmonova. Men aytdimki, Dilbar Ikromovaga aynan ular endi aktrisa qaysi tarixiy shaxslarni rolini ijro etish sizda orzu bor desam, u UIC dedi. Chunki qabrlar ochilgan paytda ham o'sha paytda ishtirok etgan ekanlar. Endi sizda mana yozilganda Wikipedia'da ham Yulduz Usmonova nafaqatgina ijrochi, demak balkim aktrisa deb yozilgan. Shuning uchun lekin men zo'r aktrisa bo'lardim. Ha, men ko'rganman rollarni. Bilasizmi nima bo'lgan? O'sha rolda bilsangiz, meni rolimda o'ynagan boshqa qiz triyalong'och bassenga tushgan. San qilasan deganda shuni. Nima uchun desam, qilmayman desam, shartida olib boshqa qizni menga o'xshatgan qizni, yoshal o'xshabroq keladigan qizni boshqacha figura bo'lsa ham, yalang'och olib qo'yib yuborganda, kino shunaqa ekan deganmanda qaytganman o'sha yerdan. Shuncha savol. Agar sizda imkoniyat bo'lsa. Agar sizda imkoniyat bo'lganda kinoda qaysi tarixiy shaxsni obrazini yaratgan bo'lardingiz? O'zbekiston tarixidan va jahon tarixidan. Men endi o'zimizni tuproqlarga qaytadigan bo'lsam, ming afsus, men bugungi kunda men Tomaristni yillar davomida gapirib kelaman. Tomaristni yillar davomida gapirib kelaman, lekin yillar davomida meni intervyumni eshitib, kimdir Tomarist haqida qo'shiqlar aytdi, kimdir Tomarist haqida kinolar qildi. Tomarist haqida meni dunyo qarashim boshqa. Tomaris это мать. Это мать, это женщина. Это жена. Это сестра. Это большое сердце, которое любит родину, мать, землю свою. Чунямсыма? А не просто которые кылыч көтөрүп алдыңга карап кетип Tomarisman деген эмес. Инсан өзүн билип-билип пакыда аткан осанраак өлөдү. Bunda o'ylab qarasangiz, qilich bilan bitta boshni olgan yo osgan osonroq o'ladi, kim bir boshliq armiyani olib ketib, u qancha tajovuzga uchrash mumkin, qancha anaqaga uchrash mumkin. Masalan, boshqa yoqqa adashtirib olib ketgan Tomarist endi yoshligimda o'qigan tarixlarni aytganda, biz maktabda ham o'qirdik. Ya'ni har bir ayol aslida Tomarist bo'lish kerak. Menda isyonkorlik bor, bilasizmi? Menda bor shu narsa ozgina. Isyonkorlik, o'zimni tuprog'im uchun qatta bo'lishimdan qat'iy nazar, o'zbekdi deysa tikka turaman, qaramayman. Siyosatga ham qaramayman, davlatga ham qaramayman, o'sha xalqni yonida, o'sha millatni yonida turishga harakat qilaman. Ya'ni o'zim anaqam. Isyonkorlik bor. Lekin Tomaristdan aqigan bo'lardim. Tomarist, jahon miqyosida, jahon tarixida. Lekin men jahonda bilaman Tomaristni. Okay, o'zimizdan bo'lmasa, yaqinroqdan. Masalan, Dilbar Ikromova aytgan, agarda butun jahonnikidan bo'lsa, Margaret Thatcher nimagadir degan. Agarda o'zimizdan bo'lsa, UIC. Mumkin men ko'p o'ychan bo'lganim uchunmi, ko'p o'ylaymanda. Ну не одну царицу я не хотела сыграть. Я Tomarist'u хотела сыграть только потому, что nima deydi, она защитила, отомстила за своих сыновей, за свою нацию, за свою родину, отомстила. Вот поэтому только я ее любила и уважала, да? Что это просто так, я мстительный человек. В каком смысле? Я не мщу одиночкам. Алиге. Ahmoqona anaqalarga o'chamayman, lekin millatimga qilgan anaqani ham kechirmayman deydi-yu. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, tsaritsalarni hech ham xohlamaganman o'ynashdi. Sababi tsaritsa bo'lmoq bu o'zing hech qachon bo'lmamoq deydi-yu. Tushunarli. Shaxs hayoti yo'q. Oxirgi ham savol ham iltimos. Musofirchilikda yashayman. Siz musofirchilikda yashagansiz. Bizni ko'plab musofirlar ko'rishibdi. Hozirda sizda ularga murojaat qilishga imkoniyatingiz bor. Ularga nima degan bo'lardingiz? Musofirchilikda yurgan vatandoshlarimizga. Musofirchilikda yurgan vatandoshlarimizga shuni aytgan bo'lardimki, o'zim mana Amerikaga borganda ko'rdim, o'zimiz Turkiyada ko'rdim. Bir-birini ko'rmasa, voy, O'zbekistondamisiz deydi. Lekin bir o'tirib bir piyola choy ichsa, ertasiga maytdagi O'zbekistondagi g'iybat hech narsa emasdi. Hatta judayam yedavit g'iybat va bir-biriga nafrat deydimi, xalaqit qilishlik. Men xohlardimki intifo bo'linglar.
А вы знаете, вот это вот так вот сказала, деген нәрсәне кымаслык керек. Мен оша концерт кылыткәндә Ася бар, беләсез Асяны. Ашия дибез инде Ася концерт кылды. Концерт кылыткәндә та концерт кылып та без визаны алып барганча ой кемәсмиш, анда кыймыш, мишмиш чыкара дигән. Кылыткан адамма мехнаты бер тараф, мишмишче бер тараф ди. Ләкин савалды. Зачем вам это надо? Займитесь своим делом, вы не у себя на родине. Вы все нуждаетесь в помощи, в молитвах. И на родине, наверное, этим не надо заниматься. Нет, енді майлыкы беттім, сол кепорса, айтты иғлап керарса, майтты алеге халқымыз жомарт лекен, шумылан біргелейді, айтыш керек, халқымыз нұхайатты жомарт, жүді ешігі очық, дастырханы очық халқ. Та анақылы анонима бұпты кен сұрыштырмейді. Нема үшін хайдалеге, ауал қанын тұйғазы, не сұрыштырады, де? Түсінесің ба? Америкада, шетелде, башқа Европада. Шуның үшін көп өзбекләр, успешный өзбекләр дейміз ғой. Успешный өзбек қосылмайды жәмиятқа. Муваффақиятлы өзбекләр қосылмайды осы жердегі жәмиятларға. О, яхшы емес. Нима дейді? Унақ адамлар керек. Лекин сіздер унақ адамларды қосылышыға ғой қоймайсыздар. Дастакты оныңға арқасынан ғиват, интрига қыласыздар. Мені тілегім бітті. Хамелер сақ-саламат интипақ болыңдар. Чүнки табут кәшләр. Hiç kimse o şette bosa yap. Yaş oturup var yaptı. Hiç kim yaşlık içe kalmaydı. Bugünkü yaşlık işini, üç dursun ki işini birbirlerine ayak astık demeyle. Kembe halçılıgın bir nimet, boyligen bir sınav. Nimet mes, boylik bir sınav de bilemem ben. Ahmet katta, hemen bir sınav. Kembe halçılık bir nimet, u tebe nету barışık denik, u tebe nету головной боли. Zato u tebe есть все, u tebe есть спокойный сон dedi. Шуның өчен ота қашақчылык хакында гап гапырдым юк. Кем багалчылык хакында гапырдым. Шуның өчен интифа бойлы бирлик диди. Бирлик, бирлик, бирлик. Чөнки адам кесел булып калса, башка кып калса, Аллаһ асрасын көчөдә бер палакат булып калса, бер-бирләнгә кирәксезләр, менимчә. Хәмәгә бахт. Хәммәле Аллаһ панахыда бойлы. Мусафирды дуасы һәм үтәде диди дә. Сезләр мусафирсызлар, сезләр канчалык Аллаһта назардасызлар? Bilmeysizler, musafir adamı duası uktayı otadı dedi. Şunun için sizler musafirsizler, sizler de dualarızge. Hemeniz muhtaç biz, zar biz, biz hem bitten dua göğü bizlerge. İntipa boliyle, bütçe duruş nemi. Ve ahirge rubrikamız bu Marcel Proust. Şunuga Fransuz yazıcısı bagen, bu küçükken elgi de, onge şunuga bir savalı berilgen, cüdem adi, lekin şunuga kızı karlı tarzı savalı berilgen, ki katta bagen payta, talabali payta, hudu şu savalı berilgen, shunaqa qiziqarli javob berganki, butun dunyo uni Marcel Proustning savolnomasi deb ataydi, lekin aslida bu savollarga uning hech qanaqa aloqasi yo'q. 7 tagina savol mana shuni beraman. Shuman mana shu ko'rsatib ketamiz, agar ruxsat bersangiz. Savol juda ham oddiy bo'lsin, o'ylamasdan tez va juda ham qisqa javob berish kerak. Baxt siz uchun nima? Baxt men uchun xotirjamlik. Baxtsizlikchi? Baxtsizlik müşkülliğinden çıkıp git almaslık, baxtsızlık. Müşkülliğler buluş gerek, bor ve buladı. Lekin o halatki hemen düşerdi, o halattan çıkıp gitken adam baxtlı adam. Demek Allah'a yakın cahaya vardı, baxtlı adam mı? Şunun için baxtsızlık bu, çıkıp git alma gelin. Demek sen yeterli derecede bu hayatta düşünmemsin. Eğer düşünen adam bir müracaatı bilen çıkıp gitedi. Yani Allah'a bugün müracaatı bilen çıkıp gitedi. Sizi en yakışık örgen bitti sözüyüz. Монда юрилар дим. Эң яман көрген битте сөзіңіз? Уян бұдан? Эң яман көргенім өзім сүкіні жүрішім. Қайсы халатларда сіз жалған гапырасыз? Жалған гап. Жалған бар ма өзі? Мен бір кемәрті башты жалған гапыргенімді проблемадан шығып кетермегенмін. Әлі өзім қазір жалған гапырсам, ikki kundan keyin o'zim menga dushman kerak emas-da, o'zimni o'zim sotib qo'yaman. Shuning uchun gapirmayman yolg'on. Konfutsiy aytganda, yaxshi yolg'onchini yaxshi xotirasi bo'lish kerak. U хорошо вруна, должна хорошая память. Хорошая память. Menda o'sha yaxshi emas. Sizda nafrat tuyg'usini uyg'otgan 3 ta tarixiy shaxs. Shaxs bo'lish shartmi yo? Tarixiy shaxs. Endi shaxs nafrat uyg'agan shaxslar ko'p endi haligi qaysi bir. Lekin agar shu vaziyat desiz, men aytaman. Menda nafrat uyg'otgan o'zini katta olib, har qancha haq qilib bo'lgan taqdirda ham
o'zidan buyerdagi kambag'al odamni anaqa qilgan vaziyat bo'lsa, aytaman. Vaziyat o'sha kichkina ko'rib haqorat qilganda. Masalan, mana shu savolni menga berishganda nima aytadi? Masalan, Stalin. Masalan, Yosif Fyodorovich Stalin. Makiaveli, shunaqa bo'lganman. Aynan ism agar iloji bo'lsa, tarixda o'tib ketganlarda. O'tib ketganlardanmi? Hozirgilardan aytsam bo'ladi. Bemalol. Satanyahu. Bittasi. Netanyahu. Satanyahu. Шудали. Потому что har qancha kitobing deganda ham, вы живете в этом мире убивать, вы существуете. Ман умуман. Нафратланман. Икинчиси? Икинчиси? Икинчиси ким? Ман унака нафрат қилган жойим йўқ. Мана шу одам. Ҳа, ҳозир шунга. И то, наверное, временно. Обычно нима деди? Яхши бўлиб кетса, тез кечириб юбораман. Сиз ёқтирган 3та қўшиқчи. Ман Уитни Хьюстонни рахматлини яхши кўрардим. Бир хил гапмиз. Тони Брэкстонни яхши кўраман. Как ни странно, вот у меня странный вкус. Soul music яхши кўраман баъзи. Учинчисичи? Учинчиси, албатта кўп қўшиқларни яхши кўриб ана қиламиз. Малига бақириб чақириб айтган одамни қўшиқларни эшита олмайман. Ман секин айтган алига душевно aytadigan odamlar qo'shig'ini yaxshi ko'raman-da. Shu ikkitasini aytaman. Mayli. Va eng oxirgi savol bugunga. 94 yoshida, 95-yilda yashayotgan paytda AQShning prezidenti Jorj Bush kattasi, ya'ni Jorj Bush adasi o'tib ketgandan keyin yaqinda o'tib ketdi. Men uning kundaliklarini o'qidim va bir fikr menga juda ham yoqib qoldi. U shunday deb yozgan. Men bashoratchi emasman. Lekin umid qilaman. Kelajak avlodlar meni 3ta so'zlar bilan eslashlarida. Men ishonchli, adolatli va mulohazali inson bo'lganman deb. Aytingchi. Kelajak avlodlar Yulduz Usmonovani qaysi 3ta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Istaydimi? Ман амин ман. Хохлашимда эмас. Ман амин ман. Эслашади. Бугунги бутун заҳарланиб гапирган гапларим эртага келиб чиқади. Келиб чиқади. Ўша айтган анақаларим. Айтов дия опама, ҳақ бўлиб чиқди деди. Чунки ман кўп гапларни бошимдан ўтгани учун олдиндан айтиб анақа қиламан. Ва kelajak yosh avlod men bilaman bundan-da ko'proq sabrsiz bo'ladi. Yildan-yilga sabrsizlanib boryapti. Demak, Yulduz Usmonova sabrli. Birinchi so'z, ikkinchi so'z. Men sabrliman. Haqgo'yman. Haqgo'y. Uchinchisi. Lekin juda dardga chidamli odamman de. Darddosh. Yo'q, o'zimni dardimga juda chidamli odamman. Viskichka emasman. Chinali. Siz mushkullar masalasida aytib o'tdingiz, har bir odamda mushkul bo'lish shart. Ko'rsatuvning oxirida men hindistonlik faylasuf Shri Aurobindoning gapini eslayman. Mushkullar faqatgina tirik odamlarda bo'ladi xolos. Mushkullar faqatgina murdalarda bo'lmaydi. Agar shunday bo'lib qoldi, kimdir mushkul bo'lmasa, har ehtimolga qarshi yurak urishini boshqatdan tekshirib ko'rsin. Shuning uchun mushkullar bor ekan. Nahodir, o'zingiz kulmaysiz, shunaqa chiroyli gaplarni gapirasiz, ko'p sitatalarni, go'zal sitatalarni gapirasiz. To'g'ri, men buni o'zimni ham anaqangi navoruzhani vazmu dedi-yu. Mushkullar faqat o'liklarda bo'lmaydi. Tiriklarda mushkullik bo'lish kerak. O'shaning uchun hadib yig'ilavermanglar. Mana hozirgi paytda eng nafrat qilgan haligi odam desak, odam emas, odamlarni. Depressiyadaman dedi-yu. Маша, эң нафрат кылганым, встань и живи. Вот ты умрёшь и без никакой депрессии останешься, да? Радуйся. Джек Николсон айткан, агарда депрессия келген болса, уны шунда кучагыңызды ачыңда күлүп күтүп алыңыз. Шунда депрессия сизди ахмак деп ойлоп качып кетесиз. Жиги гүзел жооп болду. Урматтуу телетамашабиндер, бүгүнкү көрсөтүүнү түгөтүштөн алдын aynan kuchli ayol bilan gaplashganligimiz uchun boshqa bir kuchli ayolni gapi bilan ushbu ko'rsatuvni tugatmoqchiman. Bu ham bo'lsa Buyuk Britaniyaning tarixidagi eng birinchi ayol bosh vazir Margaret Thatcher. Yulduz Ibragimovni ingliz tilini yaxshi bilganlar uchun shuning uchun birinchi original tilda, keyin esa tarjimasini aytaman. Margaret Thatcher o'z kitoblarida eng oxirgi yozgan kitoblarida Strategy for the Changing World deb nomlangan kitobida oxirgi misrani quyidagicha yozgan. The worst moment in our life when we have a lot of free time and we don't have any kind of ideas for what,
and for whom we can use it. Eng qo'rqinchligi bu hayotda bizda juda ham ko'p bo'sh vaqt bo'lsa-yu, uni kimga va qayerga sarf qilishni bilmasak. Hurmatli Yulduz Ibragimovna, hech qachon hayotingizda bo'sh vaqt bo'lmasin. Amin. Hayotingiz hamisha shunday qiziqarli, sermazmun va ekstraordinar bo'lsin. Hurmatli teletomoshabinlar, xudo xolasa ushbu ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida ko'rishguncha.